10-avgust oqshomi sport voqealariga juda boy o'tmoqda. Saf hamda Paxtakor jamoalari o'rtasidagi uchrashuv boshlanadi. Duoq Ne'matovni bizga namoyish etishmoqda. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Nasaf jamoasi oxirgi yillarda 2-davrani omadsiz boshlayotganini bir eslaydigan bo'lsak, Toshkent jamoasi endi ta'qibchi, yetakchi emas. Ikki jamoa vakillari maydonga chiqib kelishdi, bir-birlariga omad tilashmoqda. Uchinchi hakam Ma'ruf Itilloyev. Uni tashqari bugun bizda video assistent referee tizimi ham sukut bilan ham men o'ylayman. Boshlaymiz. Shu avvalida. Ungacha esa Nasaf maydonda muxlislar ajoyib performansni yuzaga keltirishdi. Ro'zi Qo'berdiyevni bizga namoyish etishmoqda. Shatskix soatlarga qaraldi, hushtak chalindi, o'yin boshlandi. Toshkentliklar boshlashdi. Men esa mezbon jamoadan boshlayman. Boshini ko'taryapti, yaqinroqdagi sherigini tanladi. Aynan Mahamadjonov edi bu. Qanotda esa endi Adhamzoda qabul qilib oldi sherigi, uzatma borish kariga. Takroran yana ko'rishimiz mumkin. Ha, bu Mahamadjonov edi. Adhamzoda ishora beryapti. Kim qayerda sheriklarni ko'rib oldi va to'pni tashladim. G'aybullayev raqibga berib qo'ydi. Hamdamov. Ikkinchi imkoniyat. Unda bunday xatolarni bitta 90 daqiqada ko'p amalga oshirmaydi va balki boshqa umuman amalga oshirmas. Yana bir bor ko'ramiz. Endi yo'l to'siq edi albatta. Shunsa bo'ladi, sabablar bor. Abdurahmatov chapga. Voh, qanday chiroyli to'g'riladi va davom ettirish mumkin. O't to'p, xavfli vaziyat, zarba. Voy, darvozabon Pavluchenko Abdurahmatovning zarbasidan so'ng qaytarmoqda. Ojakbar hamda Sherzod. Mana o'sha Abdurahmatovning zarbasi, Pavluchenko to'pni egallab olgan holat. Gol. Mana endi markazni ko'rsatmoqda hakam va birinchi bo'limni yakunlab berdi. Menimcha endi tanaffusdan so'ng ikki jamoa vakillari yanada faollashishadi. Hozircha do'stlar, o'sha tanaffusga yo'l olamiz. Sharh davomida ham aytgan edik. Nasaf boshladi. Nasaf tarkibini yodingizga solaman. Endi bizga Berdiyevni ko'rsatishmoqda. Hujum markazida esa endi 99-chi raqamda Ulug'bek Hoshimov o'ynaydi. Olijonovning zarbasi, darvozabon ham Duoq Ne'matov to'pni hisobdan to'p o'yinga kiritgan holatda davom ettiradi. Olijonovning zarbasi o'rta kuchli edi va darvozabon chortishi Mamatov o'tirmadi. Hammasini to'g'ri eshitganmiz. Tayyorgarlik ko'rmoqda maydonga tushishga. O'yinni kuchaytiradi. Imkoniyat Bobur Abduxoliqov, Abduxoliqov yiqildi va hakam bizga takrorli lavhalar kerak. VAR balki hozir aloqaga chiqqandir, boshqa hakamga o'tkazib yubordi Muhammad Qodir Hamraliyev. Va keyin meni nazarimda bu yerda kontakt bor edi. Meni nazarimda qani? Endi albatta kontakt bor degani bu qo'pollik bor degani emas hali. Borib ko'ram. Borib ko'radi mana. Diqqat qilamiz, zo'r kadr. Bobur Abduxoliqov futbolga birinchi yetib keldi. Endi u yog'ini o'zingiz baholang. Men qiynalaman. Kimda qanday fikr bor? Kimda qanday fikr bor? Hammasi joyida. Mana bu qo'l harakati. Ko'raylik. Va penalti. 63 daqiqada sariq kartochkasi bilan penalti. Muhammad Qodir Hamraliyevga. Javohir Sidiqov nuqtaga o'rnatmoqda. Qizig'i Pavel Pavluchenko hamda Javohir Sidiqov qarshi Qashqadaryo gol tutmoqda. Toshkent muxlislari esa aksincha ruxsat tegdi. Sidiqov zarba va gol! Nasaf oldinga chiqib olmoqda. Markaziy stadionida
mushaklar otildi, mushakbozlik boshlandi, raqsga tushmoqda. Paxtakorda potensial bor edi, Paxtakor o'zgarishlar bilan boshladi, Paxtakorda ba'zi vaziyatlar yuzaga kelgandi. Javohir Sidiqov topdi Pavluchenko, ammo qutqara olmadi, ulgurmadi. Endi bu haligi olib bo'lmas nuqta hisoblanadi penaltilarda odatda. Abduxoliqov ishladi, Sidiqov gol uryapti. Zorba va Nematov. Muhammad Qodir, respekt, bari u ham harakat qilyapti. O'sha endi penaltiga sabab bo'lib qoldi bu. Qarang qanday zo'r zarba yo'lladi. Alijonov va super seyf. Endi yuzdi. Mana. Xolmatov, Alijonov zo'r seyf. Endi albatta balki o'tganda Doniyorjon Narzullayevga to'p tekkan bo'lardi, lekin qo'liga tekkan bo'larmidi? Boshiga ham oz taxmin qila olmaymiz. Muhammad Qodir o'nga keldi, ajoyib uzatma berdi, xavfli vaziyat, Hoshimov, Ulug'bek, Abduvohid. Seyflarni bir-biriga ulayapti. Seyflar zanjirini yuzaga keltirdi hozir. Bo'ldi do'stlar. Nasaf Paxtakor 1-0. Mana bu uchrashuv esa o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.